Yaqinlaringizga ikki dunyo foydasi tegadigan sovg'a hadiya etmoqchimisiz? Unda sizga ushbu Qur'oni Karim naborini tavsiya qilamiz. Ushbu naborimizda Qur'oni Karim, mushk ambar, zamzam suvi, avtomobil uchun Qur'on kitobcha, 99 talik xushbo'y tasbih, 33 talik toshli tasbih, elektron tasbih, yumshoq joynamoz. Bularning barchasi bor yo'g'i 349 ming so'm. O'zbekistonning istalgan shahriga dostavka xizmati mavjud. TikTokda 5 kundan so'ng qotilga aylanishini aytgan navoiylik erkakning videosi tarqaldi. Holat bo'yicha ichki ishlar bo'limi ma'lumot berdi. TikTokda navoiylik erkakning 5 kundan keyin qotil bo'lishi haqidagi video murojaati tarqaldi. Holat yuzasidan viloyat ichki ishlar bo'limi ma'lumot berdi. O'rganish davomida videodagi lavha 2021 yilning 4-iyun kuni Navbahor tumani Navkar mahallasi Navkar ko'chasi 60-chi uyda yashovchi ismi qisqartirilgan EK tomonidan chiqarilganligi aniqlandi. Ma'lum bo'lishicha, fuqaro EK ning sobiq turmush o'rtog'i ismi qisqartirilgan SZ 2020 yilning 13-dekabr kuni o'zaro oilaviy kelishmovchilik sababli EK bilan janjallashib, o'zining tug'ilgan joyi Murato tumani Eshon Sudur qishlog'iga otasining uyiga ketib qolgan. EK ning qizi Fele otasini qo'lida qolganligi sababli fuqarolik ishlari bo'yicha Navbahor tumanlar aro sudiga ajrim va farzandini o'zida olib qolish maqsadida ariza bilan murojaat qilgani. 2021 yilning 2-iyun kuni Feleni onasi Shezega olib berish bo'yicha sudning hal qiluvchi qarori chiqqan. Qarordan norozi bo'lgan EK 2021 yilning 4-iyun kuni o'z yashash xonadonida spirtli ichimlik iste'mol qilib, mast holatda TikTokda video murojaat yo'llagan. Mazkur holat yuzasidan Navbahor tuman hokimligi, tuman prokuraturasi, ichki ishlar bo'limi hamda boshqa mutasaddi tashkilotlar tomonidan o'rganish ishlari olib bormoqda. Ichki ishlar va prokuratura xodimlari holatni to'liq nazoratga olgani ma'lum qilindi.